Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Zamona ajr loyihasini davom ettirgan holda Mirzo Ulug'bek tumani Mirzo Ulug'bek shaharchasidagi Dorul Omon masjidini, jami masjidini qurilishi tepasiga keldik. Sababi qurilish to'xtab qolgan ekan, sabablarga ko'ra. O'shanga hozir bu yerda bosh usta bo'lib turgan, qarab turgan akamizga murojaat qilib, ulardan nima masalalar, nima kamchilik borligini so'rab bilib olamiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Men Zafar Ergashev bo'laman, Hidoyat olami kanalidan ajr loyihasi bilan keluvdik. Shu masjidning holatini ko'rgani, nima bo'layotganini bir masjid haqida bir qisqacha ma'lumot bersangiz. Xo'p, rahmat. Otim Abdikarim, familiyam Qaliyev. Shu yerda ozgina bolalarga yordam berib ishlab turibman shu yerda. Nima sababdan masjid qurilishi sustlashib qoldi? Sabablar nima muammolar bo'yapti? Birinchidan hamma joyda sustlashgan bilan bir xil bizlarda ham sustlashdi. Koronavirus berildi. Karantin, o'sha karantinda bizlar ham bir oy o'zlarini ishchilarga uy-uylarga jo'natib dam berdik. Qashqadaryoni Qashqadaryoga, Surxondaryoga, vodiyni vodiyga jo'natdik. Nekigin prezidentimiz qurilishga mumkin ishlash deganlaridan keyin roppa-rosa bir oydan keyin 1-maydan boshlab ularni chaqirdik hammaligini. Bir oy to'xtab qoldi ishimiz. Unda ham to'xtagan yo'q. O'zlarini ishchilar, shu yerda yashovchi ishchilarimiz mana bu tomlarni qilishdi, hammasini. Va ular kelib mana endi mana bu yerda ishlarni qilishdi. Endi bizaga bize nima deydi pul beradigan odamlar famas xalq. Xalqdan yig'ilsa, xalq bizga yordam bersa, homiylar, unaqa katta homiylar yo'q, unaqa o'zi ofitsialni men qilaman deydigan homiylar yo'q. Masjidlarimizda ishlashimiz uchun bizga saxovat pesha odamlardan juda ko'p kerak. Hozirgi bizga yetishmayotgan narsalarimizni prorabimiz o'zi yetib beradi hammasini nimaligini. Bizga ishchilarimiz ishlaydigan yetarli odamlardan hozir yana kelishadigan boshqa yordamlarga ishchilar. Shunga biz shu masjidni bitirib olish uchun bizga saxovat pesha odamlardan juda ko'p kerak. Hozir juda ancha materiallar kerak bo'ladi bizga. Hurmatli qadrdonlar, biz aniq ma'lumotni olish uchun shu masjidni tepasida bosh qosh bo'lib turgan bosh ustamizni Obidxon akam bilan bir so'raymiz, nima muammolar bo'lsa, qanaqa kamchiliklarni, aynan o'sha reja bo'yicha hamma ma'lumotlarni batafsil tushuntirib beradilar. Assalomu alaykum, Obid aka, ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Va alaykum assalom, o'zingizga ham ayyomlar muborak. Alloh xodirga ancha xizmat qilib turibmiz. Alloh dalolat qotganlarni ham, banchida xizmat qotganlarni ham, ehsonchilarni ham Alloh rozi bo'lsin. Shu kunda masjidimiz ishlari yaxshi ketyapti. Karantin bo'lgan sababli ancha to'xtab qoldi. Hozir tommi firmalarni boshlaganmiz. Saxovat pesha ancha-muncha akalarimiz, birodarlarimiz ugunliklarni olib berishdi firmalarini. Hozir undan keyingi yana kerakli bo'lgan materiallarni yetib o'tamiz. 1600 kvadrat proof nastil kerak bo'ladi tomni yopishga. 800 metrcha profillar bor uni. Shu firmaning qotiriladigan. Keyin ishchilardan oldingi ishchilardan ham ancha-muncha qarzlarimiz bor. Karantinda ham ko'pchilik yordam berdi. Simonlar kerak bo'ladi. Hozir oldin karantindan oldin kelib turdi, hozir kunlarda sotib olamiz. Yoki Simonchi birodarlar qarzga berib turishibdi, 3-4 kunga pulingiz bo'lganda berasizlar mayli deb. Keyin pul bo'lganda beraveramiz, ba'zi naqdga ham olamiz. O'shanga Simonlarda ancha cheklanib qo'yganmiz imkoniyatimiz. Shu keyingi anaqamiz hozirgi kunda bir 40 tusta ishlayapti. 40 tusta ishlayapti. O'sha 40 tusta o'rtacha hisoblaganingizda kuniga 5 milliondan 4 milliondan pul yoziladi. Bularni ishlash 40 ta odam. Hozir ertaga karantin sal yengillashsa ishchilarimiz 80 ta 100 taga chiqish kerak. Hozirgi kunda bir 65 milloncha qarzimiz bor. 65 milloncha. Agar ishchilar tushib ketsa ishga kundan-kunga
har oy oxirida, har 15-chida pul so'rashadi, boshqa qilishadi. Ular ham bilasizlar, hammasi ro'zg'orli, ehtiyojli. Shuning uchun mablag' tarafdan ham mutolamiz Abtikar ekan borlar, domlamiz borlar. Shu masjid jamoatda pulga mas'ul odamlar bor. Biz endi qurilish materiallari bo'yicha o'sha Telegram saytlarimizda bor. Aloqaga chiqsa, nima materiallar kerakligini so'rab o'tsa aytamiz. Masjidimiz hozirgi holatga kelgan bo'lsa, tog'ratxona podvolda joylashgan. 58 metrga 7 metr. 57 ta hojatxonasi bor. 100 dan oshuv podvolda 100 qo'yilgan tog'ratxonasi bor. Undan tashqari qariyalarni o'ylab muftiy g'azallar kelib ketganda maslahat qilib aytdilarki, tashqariga ham 2-3 ta emas, sal ko'paytirib bir 10 kishi, 12 kishilik qariyalar uchun birinchi tajdan ham hojatxona qildi. Tog'ratxonalari bilan qulayliklari bor. Tepasi bu yordamchi xonalar, hojchalik katta bino bitguncha bu namozxona bo'lib turadi. Buni tomini yopib, hozir ko'rib turibsizlar, tomini yopib buni qolgan jihozlar ishlari, gips gardonmalarli ishga tushadigan. O'shalarga ham imkoni borlar, materialdanmi, puldanmi o'shalarga yordam berishsa. Keyingi ishimiz katta binoni ko'tarib bo'ldi. Xudoga shukr. Qurilishlar ancha bitdi-yu, endi hozir svarshilar ishga tushgan. Shu svarshilar ishini o'zi ham tomni yopguncha ularni mehnatini o'zi ham 100 millionga boradi. 100 million kamida. O'shalarga ham kim ehtiyoj bo'lsa, hali 3 ta gumbazi bor katta binoning o'zida. Mana bu 4-chi gumbaz bor, eshuni oldida bor. 6 gumbaz bor. Keyin bu yerda minora boshlab qo'yganmiz, minoraga armatura to'xtab qo'ygan. Bo'lsa bir 12 tonna 22 ta armaturadan kerak. Oz materiallarni to'tuvdi. Shu. Mana bu yerda chizmasidan xaridigan bo'lsa, masjidimiz binosi podvoli 1,5 ming kvadrat. 1,5 ming kvadrat. Va tepasi 25 metrga 58 metr. Obshiy xonalarni ikki tarafli balkonlarni hisoblaganda 5,5 ming kishiga mo'ljallayapmiz. Shu. Hurmatli qadrdonlar, aziz saxovatpesh insonlar. Bilingki, Alloh ehson qiluvchilarni sevadi. Kimki bir masjidga bir g'ish qo'ysa, Alloh unga jannatda qasrlarni va'da beradi, qasrlarni ato qiladi. O'zingiz uchun, oxiratingiz uchun qo'lingizdan kelgancha, imkoningiz boricha, xohlaymani pul mablag' bilan, naqd pul ko'rinishida xohlasangiz, mana plastik karta raqamlari bor, hisob raqamlariga pul o'tkazing. O'zingiz uchun bir jamoat uchun, odamlar uchun bir masjid, 5,5 ming kishilik bir Allohi baytini qurilishida bir sababchi bo'lib qolishini so'rab qolamiz. Mirzo Ulug'bek tumani, Mirzo Ulug'bek shaharchasida Dorul Omon masjidi, Yadro fizika instituti yon atrofida. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.